Nimaga tormoz kolodkalari tez yilib tugab qoladi? Hozir sizlar bilan buni bir nechta sabablarni ko'rib chiqamiz. Birinchi sabab bu tezlik. Ko'p akalarimiz tez yurishadi, tabiiyki, tormoz ko'p ishlatiladi. Shuni hisobiga ham kolodka tez yilishiga sabab bo'lishi mumkin. Поршень ni qattiq ishlashi yokida опорный diskani deformatsiya bo'lgani kolodkani tez yilishiga ham sabab bo'lishi mumkin. Uchinchi sabab суппорт palец zanglaganini hisobiga самоторможение bo'ladi. Bunda kolodka nisbatan ko'proq yediriladi. To'rtinchisi va asosiysi, sifatli mahsulot qo'yishinglarni maslahat beramiz. Bu o'zinglarni xavfsizligingiz uchun bo'ladi. Bunda sizlarga Triali brendini опорный disk va kolodkalarni qo'yishni maslahat beraman. Sababi kompaniya tomonidan 2 yilgacha kafolat beriladi hamda avtomobil va ko'plab sovg'alar yutib olish imkoniyatiga ega bo'lishingiz mumkin. Bu qanaqa bo'ladi? Carvil kompaniyasini Luzar, Startold hamda Triali mahsulotlarini birini sotib olasiz. Har bitta mahsulotda stiker bo'ladi. Stikerni o'chirgan holda QR kod orqali Telegram botga kirib borasiz. Telegram botga olgan mahsulotingizni hamda ism, familiya, nomeringizni qoldirasiz hamda o'yin ishtirokchisiga aylanasiz. O'yin 20 avgustgacha davom etadi. G'oliblarni bo'lsa 23 dan 26 avgustgacha bo'lib o'tadigan avtomotiv avtoko'rgazmada aniqlaymiz.